Assalomu alaykum aziz do'stlar. Sizlar bilan Abdulaziz. Demak, bugungi videoroligimizda shunga o'xshagan ajoyib loading effekt qilamiz. Demak, bunday bo'lsa, kod yozilgan dasturga o'tib olamiz. Visual Studio'damiz va bunda index HTMLning fundament taglari bor. Loading effekt dedik title'ga va link orqali style CSS uladik. Va boshlaymiz. Birinchi container ochamiz. Container ichidan box ochamiz. Box va buni ichidan esa span ochamiz. Span va bundan 4 ta qilamiz. Endi style CSS o'tamiz va containerni olib точка qo'yib display flags, justify content center, align item center, minimum height 100 VH. So'ng boxlarga box position relative width 40 pixel, height 40 pixel, animation hop effect 2 sekund is va infinite kuchukcha qo'yamiz. Key promise bu yerga effekt yozamiz. Effekt ya'ni tepadagini. So'ng boshlaymiz do'stlar. 0% bo'lganda deb width'ini 40 piksel, height'ini ham 40 piksel. So'ng 90% bo'lganda width 70 piksel va height ham 70 piksel. 100% bo'lganda esa transform rotate 360 degree. Hozirda bizda hech narsa sodir bo'lmaydi. Endi spanlarga kelamiz. Span va display flag width 20 piksel, height 20 piksel va background 12. O'tib tekshiramiz. Refresh. Va mana do'stlar, bizda nimamiz paydo bo'ldi. Xuddi shunaqa animatsiya. Ajoyib. Endi span deymiz va and child first to ga, ya'ni ikkinchi spanimizga right 0 bo'lsin. O'tib ko'ramiz. Refresh. Mana do'stlar, demak ikkinchi spanimizga right ni 0 qildik, ya'ni o'ng tomonni. Shuni aniqroq ko'rish uchun biz boxga nima bersak, background color beramiz. 999 o'tib ko'ramiz. Mana do'stlar, bizda boximiz va 0% bo'lganda 40 piksel bo'lyapti. 90% bo'lganda esa ko'rib turibsiz 70 piksel bo'ldi. Demak, ikkita spanni joylashtirdik, ya'ni ikki tomonga. Endi uchinchi spanni joylashtiramiz. Ctrl C va Ctrl V. Bunga 3 deymiz. Uchinchi va right 0 bo'lsin, bottom ham 0 bo'lsin. Endi ko'rib turibsiz 3 ta hosil bo'ladi. Mana do'stlar, 3 ta va yana eng oxirgisi 4-chi. 4 va buni left qilamiz. Left. Ko'rib turibsizki 4 tani egalladi. Endi buni olib tashlasak ham bo'ladi. Ya'ni boxdagi background color va refresh beramiz. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek ajoyib bu animatsiya hosil bo'ldi. Yoqqan bo'lsa kanalimizga a'zo bo'lib, like tugmasini bosishni unutmang. Do'stlar, sizlar agar shunga o'xshagan turli animatsiya qiziqsangiz, aynan kanalga a'zo bo'ling, chunki bu kanalda deyarli har kuni shunga o'xshagan ajoyib videoroliklar chiqadi.